Bugungi ijaraga beriladigan kvartiramiz Xorazm viloyati Urganch shahrining eng asosiy shoh ko'chasi hisoblangan Al-Xorazmiy ko'chasida, ya'ni Milliy bankning yuqorisida joylashgan. Ikki xonali kvartira yangi qurib bitkazilgan uylarning 3-qavatida joylashgan. Kvartirada ijarachilar yashashi uchun barcha sharoitlar muhayyo qilingan. Kvartirada yashashni xohlayotgan harbiylar bo'lsa, ularga uzoq muddatga ijara shartnomasi ham qilib beriladi. Kvartiraga oshxona jihozlari, mebellar, холодильник, televizor, kir mashina, hamma narsa tayyor qilingan. Agar siz bu kvartiramizni ijaraga olmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Telefon 97 511 86 71. Qaytaraman, 97 511 86 71.